Yuqorida ham biz taxminan mana shu umuman budjet yuklamasini kamaytirish nuqtai nazaridan men ham 100% qo'shilamanki, boshqaruvni qisqartirishga. Ixcham hukumatga. Ya'ni agar mendan so'rasangiz, bizni bugun shug'ullanayotgan qaysi vazifamizni xususiy sektor qilishi mumkin bo'lsa, men o'shani xususiy sektorga chiqarish tarafdoriman. Agar mendan so'rasangiz rahbar sifatida. Faqat bugun xususiy sektorning tajribasi yo'q. Ya'ni xususiy sektorda hali bu sohani, chunki u yo'ldan o'tmagan ular. Bu sohada bir faoliyat yuritib, suyagi qotgan tadbirkor o'zi yo'q yerda. Hali ya'ni O'zbekistonda hali ozgina ishlashimiz kerak. Ya'ni o'sha biz soha tadbirkorlarini shakllantirishimiz kerak. Mana o'sha ovoz loyihasini tadbirkorlar olib keldi. Eshitgan bo'lsanglar, o'sha biz mablag' bilan yordam berdik ularga. Baloga qoldik. Katta tanqid ostiga qoldi vazirlik. Lekin men shuni ham aytaman-da, qishloq xo'jaligi o'zini yo'nalishidagi tadbirkorga yordam bersa bo'lar ekan. Ta'lim xususiy maktab ochadiganga yordam bersa bo'lar ekan. Sog'liqni saqlash xususiy klinika qilaman deganga yordam bersa bo'lar ekan. Madaniyat o'zini sohasida bechara bitta tadbirkor chiqsa, shunga yordam beray desam, baloga qoldim.